2022 yil 28 fevral sağlom turmush klinikamizga kelgan bemorlar bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Bemorimiz bizga detskiy serebralli paralij, miya falajligi bilan kelgan. Tetraparez boshda birinchi kelganda boshda 1 yil bo'lyapti. Aprel oyida murojaat qilganlar bizga. Bola umuman yurmasdi, o'tirmasdi, gapirmasdi. O'tirardi. Yurmasdi. Hozirgi natijalar bilan o'zi bilan gaplashib olamiz. Qanaqa nima natijalar, qanday o'zgarishlar shu davolanish davomida? Bolam so'z qo'shdi, so'zga 2-3 ta so'z bilardi. Hozir 10 tachaga yetgan so'zlari bolamni tortishlari hila ko'pida kamaygan. Yetalasam yuradi. Hozirda toytirmaydi-yu, lekin bitta qo'lda yetalasam yuradi bolam. Tonuslari kuchli edi. Tonusi o'ta kuchli edi. Hozir ancha pasaygan. Oz-moz bor qolibmiz. Aqli nimasi ham yaxshilangan. Aqli rivojlanishi ham yaxshilangan. Yaxshilangan. Bilasanmi, gapirsiz, yil o'qib qolgan. Bizga qayerdan murojaat qildingiz? Biz asha eshitib keldik, internetlarda kuzatdik. Keyin olib keldik, mana natijasi yaxshi. Rahmat, Alloh shifo bersin. Bundan ham yaxshi natijalar kutib qolamiz, rahmat.